Telefon masalası mas. Siyomka gel ne devlet. Sattoriyga yana bitta advokat, yangi advokat qo'shildi. Ular hozir Dela bilan tanishmaganligi sababligi, sudni keyingi kunga qoldirishingiz yoki bir haftaga qoldirishingizni so'raganda sudyalar ertaga soat 11 dagacha sudni qoldirishni va Dela bilan tanishligini so'radi. Jurnalist va blogerlarni kiritmasligini sababi, ya'ni ular hozir muhokamada har bitta fikrlar o'rganilyapti. Otabek Sattoriy tomonidan ham advokatlar tomonidan hattoki hozir Otabek Sattoriy ichkarida prokurorga ham radio berdi. Ya'ni Samarqand ishi ko'ryaptimi? Samarqand ishi ko'rishligini so'rayman. Deganda o'sha bularni radiosi Otabek Sattoriyning radiosi qanoatlantirilmadi. Ya'ni o'sha prokurorga qoldirildi. Ish jarayoni qoldirildi. Hozirgi kunda bizada bor ma'lumot shulardan iborat. Ertaga soat 11 da mana shu sud binosida yana sud jarayoni ko'riladi va Yana bitta yangilik bo'ldi. Yangilik shundan iboratki, Otabek Sattoriyning otasi advokatlarga yordamchi bo'lib, qo'shimcha vajlarga, qo'shimcha materiallarga qatnashishiga ruxsat berdi. Ya'ni, menimcha Dela bilan tanishadi. Menimcha endi Otabek Sattoriyning oldiga bemalol turmaga kirib chiqishga ham vakolatga ega bo'ldi. Ochiqlik sudiga hozir advokat tomonidan bizga xat qilib berasizlar dedi. Eshitdi. Suda eshitdi, bo'ldi, imkonini yaratib beramiz dedi. Hozir ular ham baribir oxirgida tushundi, biz hozir hammamizning ishimiz sizlar bilan deb o'zlari ham aytdi. Hozir ommaviy axborot vositalarsiz, blogerlarsiz, jurnalistlarsiz biz baribir hech kim emasmiz. Va sizlar borsizlar, biz barcha ishimizni yorituvchi inson sizlarsizlar dedi. Kamera bilan kiritilmagani, ya'ni o'sha hozir o'rganish jarayonida Dela bilan. Ular ham hozir Surxondaryoga mehmon. Bir tarafdan ularni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Agar yo oxirgi gapimda ham yo kiritilmaydi deganda edi, men ularga nisbatan fikrim boshqacha bo'lardi. Ertaga kirishni talab qilingizlar. Ertaga mana hozir advokat orqali, ertaga advokat orqali xat qilib, qog'oz qilib, iltimosnoma qilib, qonuniy yo'l bilan baribir sudga kirishga imkon darajasiga harakatimizni qilamiz. Hozirdan lekin sudyaga nisbatan va hokazo insonlarga nisbatan noto'g'ri bir negativ fikr bildirishga hech kimning haqqi yo'q. Endi sud jarayoni boshlansin. Ertangi holatni ham ko'raylik. Ana undan keyin qanaqangi kimda fikr bo'ladigan bo'lsa, Shirinov Islom Qashqadaryo viloyatidan kanalim nomi Islom Power kanali keldik, biz kutib turdik. Haqiqatan Otabek aytganlarda shu iltimosnoma yozib, keyin kiritamiz deyishdi eshikdan. Shuni kutib turgan edik va bular chiqdi qaytib sud qoldirildi deb. Xudo xolasa endi ertaga shu iltimosnoma o'rganib chiqilishini kutamiz. Qaraymiz qani kiritiladimi yo'qmi. Hozir yo'q deb negativ ham gapira olmaymiz yoki kirgizadi deb ham gapira olmaymiz. O'rganish, tanishuvda hozir. Tanishib chiqqandan keyin xudo xolasa ertaga aniq bo'ladi.